va alaykum assalom va rahmatullohi va barokatuh aytadilar tush ko'rgan ayol kishi ekan hijratda turmush qurgan ammo o'sha qiz bolalik vaqtida uch yil avval tush ko'rgan ekan tushida namoz o'qib yig'lab turgan holatida ko'z yoshlari ko'ksiga ro'moliga yaltiroq marjon bo'lib tizilib qolayotgan ekan namozni tugatib salom berib o'ng tarafiga qarasa salobatli yuzlari soqolli bir, bir kishi umusalamam meni onam bo'ladi umsalama meni onam bo'ladi deb qayta qayta gapirib turgan ekan birinchisi tushda namoz o'qish va namozda yig'lash bu olloh yo'lidagi qiyinchiliklariz mana hajratdamiz deyapsiz va keyin yig'i ko'z yoshlariz ro'molizga marjon bo'lib tizilib qolayotganligi bu o'sha yig'i sig'ilar qiyinchiliklar ortidan kelayotgan ajr savoblar degani jannat ahlini sifatida olloh aytgan jannat ahli jannatda shunday bir bilak uzuklar bilan ziynatlanadilarki tilladan durlardan bo'lgan bilak uzuklar bilan ziynatlanadilar degan nimani evaziga shu demoqchiman mana shu jannatdagi ziynatlar dunyoda to'kilingan ko'z yoshlar evaziga qiyinchiliklar evaziga ya'ni tabiiyki hijrat qiyinchiliksiz bo'lmaydi iymon yo'li o'zi qiyinchiliksiz bo'lmaydi mana shuning uchun ham o'sha yig'lagan holatda keyin bu ko'z yoshlar durga aylanayotganligini yoki marvaridga shunga o'xshagan marjonga aylanayotganligini ko'ryapsiz ammo keyin salom berganingizdan keyin ummu salama meni onam bo'ladi deb turgan kishi demak u kishi salama roziyallohu anhu abu salama bilan umu salamani o'g'li umisalama onamiz rasululloh salllohu alayhi vasallamga turmushga chiqishlaridan avvalgi e, sobiq erlari abu salamadan bo'lgan o'g'li o'sha kishini ko'ryapsiz u kishini ko'rish nimaga dalolat qiladi siyrat darslari sahoba darslarida de aytib berdik eshitsanglar e, abu salamo onamiz bilan e, abu salama bilan umi salamo onamiz umu salamo onamiz yani. Salam hijrat qilmoqchi bo'lgan paytlarida ularni ulg'aymoqqa qo'ymaydi va keyin e, abu salamo o'zi qochib ketadilar keyin umu salamo qochaman degan paytda ushlab oladi qarindoshlari o'g'illar mana shu salamadan tortqilashib erkak tomon bilan ayol tomon qarindoshlari bola bechorani qo'lini uzib oladi hattoki keyin musalam onamiz aytganlar meni qamab qo'yishdi işte, bolam bilan ajratib bir yil yig'ladim deganlar keyin oxiri oh, rahmlari kelib qo'yib yuborishdi keyin e, bordim deganlar madinaga keyin ko'p o'tmay abu salama yana shahid bo'ladi vafot e, etadi keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqadilar maqsad aytmoqchimanki tushda umu salama onamiz yoki umsalama onamizni o'g'illari mana shu salamani ko'rish hijrat va undagi qiyinchiliklarga davat qiladi shuning uchun ham men o'sha umsalamani onam bo'ladi meni deyapti bu degani hijrat qiyinchiliklarga sabr qiling ya'ni agar o'sha narsa qiyinchiliklar bo'layotgan bo'lsa yoki bo'ladi tabiiy bu narsa o'shanga sabr qilishlik uchun mana shu kishi tushga kirgan ya'ni keyin yani. bul ki, yani. bir tushda osmonda oy ko'rganliklarini oyni hatto dog'lari yo'qligini atrofida ikkita yulduz boshqacha bo'lib turganligini ya'ni ko'p yulduzlar atrofida aralashib yurganligini ko'ribdilar ya'ni bunga o'xshagan tushlarni ko'p tabr qildikyan to'xtalmoqchi emasman e, o'sha avvalgi tabrlardan eshitsalar bo'ladi allohu alam